Bir kuni bir odam Ali radhiyallohu anhuni so'kdi. Alini Abu Hurayrani so'kkanlik aytdikan hozir. Alini so'kyapti. Keyin sa'd aytdilarki, sen nimaga Alini so'kyapsan? Ali muallim birodarlar. Ustoz, bu dinning ustozi. Nimaga so'kyapsan dedi, so'kaman dedi. Hozir haqqinga duo qilaman dedi. Duoibat qilaman, mazangni qochirib qo'yaman dedi. Dedi, u aytdiki, sen vahiyni da'vo qilyapsanmi dedi. Vahiy to'xtagan, nima qilsang qilaver dedi. To'xtab tur dedi. Shunda ichkariga kirdilar, g'usl qildilar, 2 rakat namoz o'qib, qo'llarini ko'tarib duo qildilar. Duolari tugar-tugamasdan sal naroroqda qo'rada tuyalar bor edi, tuyalar. Bir tuya, nor tuya. O'kirib, nara tortib chiqib keldi. Odamlarning ichidan to'g'ri haligi hazrati Aliyni haqorat qilgan odamni topib, tishlab oyoq ostiga olib pachag'ini chiqarib tashladi. Hammani ko'z o'ngida. Ulamolarga til uzatgan odamni har doim tuya tishlamasligi mumkin, lekin buni sinab ko'rmang. Sinab ko'rmang. U tuya tishlab shu dunyoda oldi jazosini, oxiratdagi turibdi. Ulamolarga qo'l uzatgan, til uzatgan, ularni obro'siga, arziga, nomusiga ko'z tikkan odamlarni dunyosi ham, oxirati ham obod bo'lmaydi.